Ehtiyot bo'ling. Telefon qurilmasi boshqaruvini to'liq qo'lga oladigan bot paydo bo'ldi. Lekin hushyor bo'lib, bu borada kerakli ma'lumotga ega bo'lsangiz, kiber olamida tarqalayotgan bunday botlardan himoyalana olishingiz mumkin. Albatta, ammo yana e'tibor berish kerak, foydalanuvchilar orasida qiziquvchanligi, ishonuvchanligi tufayli yoki bilib-bilmay bunday havolalarga a'zo bo'lib qolayotganlar ham bor. Xo'sh, ushbu yangi bot qanday tarqalyapti? U qanchalik xavfli? Sizin haberlerinizi kim kuzatayotgani ve onu screen qilayotganini bilishni xohlaysiz mı? Unda quyidagi havolaga kiring. Ushbu haber menga Telegram Messenger orqali keldi. Balki sizga ham kelgandir. Ammo men bu havolaga hali kirmadim, lekin shunchaki o'tkazib ham yuborganim yo'q. Hozir uni aniqlash maqsadida Ichki ishlar vazirligi kiber xavfsizlik markaziga keldik. Mutaxassislar bilan suhbatlashamiz. Shu turdagi xabarlar asosan Telegram kanallarida tarqalyapti va kanalning ichida turli xildagi bot ko'rinishida tarqalyapti. Botning nomi kunda o'zgarishi mumkin. Bu aynan mana bu yoki rejim bot yoki qaysidir bot deb ko'rsata olmaymiz. Mana shu mazmundagi botlarni ko'rganingizda albatta biz kirmaslikni tavsiya qilamiz. Demak, bu ham kiber firibgarlarning navbatdagi xilasi ekan. Xo'sh, ushbu bot nimasi bilan xavfli? Ushbu bot shunisi bilan xavfliki, shu botga a'zo bo'lganingizdan keyin sizni Telegram profilingizni to'liq boshqaruvni o'z qo'liga oladi. Ya'ni oddiy qilib tushuntirganda, qurilmalar ro'yxatida sizni o'sha to'liq Telegramingizni o'zini egasi sifatida qurilma sifatida ro'yxatdan o'tkazadi. Bu degani sizni to'liq kontaktlaringizga ega bo'ladi va o'sha kontaktlarga sizga bildirmagan holatda turli xil mazmundagi xabarlarni, fake xabarlarni yoki o'zini o'sha botlarini reklama qilib tarqatadi va avtomatik tarzda bu yuborilgan xabarlarni sizdan o'chirib tashlaydi. Ya'ni siz sizdan ketgan xabarni sezmaysiz ham. Aslida u sizni profilingizdagi o'sha do'stlar, tanishlaringizga mana shu xabarlar to'liq tarqalib bo'ladi. Foydalanuvchilar bilmasdan ushbu botga havola orqali ro'yxatdan o'tib qo'ysa-chi, undan qanday chiqib ketish mumkin? Agarda siz o'zingiz bilmagan holatda ushbu botdan ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, ushbu botni oddiygina o'chirish bilan siz bu ushbu botdan xalos bo'la olmaysiz. Ya'ni ushbu bot baribir sizga qurilmangizni o'sha boshqaruvni o'zida saqlab turadi. Shuning uchun siz uni Telegramni sozlamalar bo'limiga kirib, u yerdagi maxfiylik va xavfsizlik sozlamalari bo'limiga o'tib, qurilmalar ro'yxatiga qarashingiz lozim bo'ladi va u yerda sizga notanish bo'lgan qurilmalarni barchasini o'chirib tashlashingiz, ya'ni o'sha o'zingizni Telegramizdan chiqarib tashlashingiz lozim bo'ladi. Shundagina siz ushbu botdan to'lig'icha xalos bo'lgan bo'lib hisoblanasiz. Kiber xavfsizlik markazi mas'ullari aytishicha, bugungi kunda kiber hujumlarning shakllari va turlari ortib bormoqda. Ayni jarayonda markaz xodimlari internetdan foydalanish borasida turli targ'ibot tadbirlarini o'tkazmoqda. Aholiga kiber hujumlardan saqlanishning yo'l-yo'riqlari o'rgatilyapti. Eng oddiy usul turli havolalarga tekshirmasdan kirmaslik va shaxsiy ma'lumotlarni begonalarga bermaslik ekanligi qayta-qayta aytilyapti. Demak, mutaxassislar maslahatiga amal qilamiz. Maqsuda Shirboyeva, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.